Hurmatli kuzatuvchilar, hozirgi vaqtda ko'pchilik xlorofilni borib sotib olib, yo qayerlardandir zakaz berib, qidirib, ovora bo'lib yuryapsizlar-da. Sizlarga uy sharoitida tabiiy xlorofil tayyorlashni aytaman. 5 dona ismaloq bargini olinglar, bitta kivini ustini tozalab olib, mana shuni blenderga solib maydalab ichinglar, mana tabiiy xlorofil sizlarga. Hech qayerga, hech kimga iltimos qilish ham shart emas, hech qancha pul ham ketmaydi. 2 daqiqa, uzoq 3 daqiqa vaqtlari ketadi. Xo'sh, kletchatkaga boy. Xo'sh, hazmni yaxshilovchi, ich qotadiganlarga juda ham zo'r. Gemoglobin ko'tarishda ham yaxshi. Ismaloq foydasi juda ham ko'p. Issiqlik, sovib ketgan, sovuq mijozliklar uchun xuddi juda ham zo'r. Mana shuni qilinglar, tabiiy xlorofil. 15 kun ichinglar, ichaklardagi tozalanish, toksin shilaklari chiqib ketishini ko'rasizlar. Kommentariyada ichgan insonlar natijasini yozib qo'ysin. Xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Ovora bo'lib hech qayerlarda zakaz berib yo qidirib yurish shart emas. Tabiiy xlorofil. 5 dona ismaloq bargi, bitta tozalangan kivi. Blender qilasizlar, iste'mol qilasizlar, bo'ldi.